Bismillahirrohmanirrohim. 164-sahifadagi Hop, Al-Vahdatu Tasi'aga kelibmiz, 9-bo'lim tasavvuq. O'zi suqun bozorni bilamiz. Suqunning suqundan savvaqa degan fe'l yasalgan, ikkinchi bob fe'li bozorlik qilmoq, tasavvuqa bozorlik qilmoq. Ikkinchi bob emas, bu 5-bob fe'li bo'ladi. Tafa'ala tasavvuq masdari tasavvuq. Ya'ni bizdagi haligi ingliz tilida shopping deydi. O'zbek tilida mana bozorlik qilish degan. Xarid qilish, bozorlik qilish. Al-mufradat so'zlar. Kilo, kilogramm bo'lsa 5 kilo deymiz. O'shani kilo o'zlashma so'z ujma deyiladi. Yashtari sotib oladi. Az-zabun mijoz, klient, rohis arzon, a'to bermoq, jazzarun qassob, sufu as-sufu jun degan. Al-ba'iyu sotuvchi, tozajun toza, svejiy ruschasi bo'lsa barra deymiz, uni meva-chevalarga nisbatan. Yabi'u sotadi, baqqolun baqqol, ya'ni meva sabzavot o'sha narsalarni sotadigan odam. Baqqol. Maqosun o'lchov, ya'ni razmer deymiz o'shanaqa. Al-qutn paxta, majjarun do'kon degani. O'zi aslida tijorat qilinadigan joy, ya'ni savdo qilinadigan joy degani, majjar degani. Do'kon, savdo markazi. Do'kon desak to'g'ri bo'ladi, magazin yoki at-tarokib iboralar. Dafa'al hisab hisobni to'lamoq. Qaruratu ma'in. Bu suv idish, suvning shisha idishi, grafin deymiz o'sha shunaqa. Suv idish. Lahmun mafrumun qiymalangan, maydalangan go'sht, qiyma go'sht desak ham bo'ladi. Kisu xubzin non paket. Kisun degan paket degani, ko'pligi akyasun bo'ladi. Bis-sihhati wal afiyah. Sog'lik va ofiyat bilan. Ulbatu halib sut idish, sut ya'ni quti, korobka hammasi o'sha bo'laveradi. Bir qog'ozda ham sut idishlar bo'ladi, 1 litr, o'shalar ham ulbatu halib deyilaveradi. Ya'ni bir qadoh desak ham bo'ladi, bir qadoh sut. Kamit thamanu narx qancha? Laylatan sa'idatan xayrli tun desak ham bo'ladi. Keyingi sahifa. Tadribatul mufradat so'zlar mashqlari. Hop, odatdagidek avvalan do' raqmal kalimati amama suratil munasib. So'zning raqamini munosib rasm oldiga qo'y. Maqosun razmer o'lchov dedik. Mana bu yerda o'ng qo'lda turibdi, mana s short degan so'zdan olinganda ingliz tilida s short qisqa, masalan m medium o'rtacha, l large degani ya'ni katta razmer, xl bo'lsa extra large degani katta, undan kattaroq. Ikkita xl qo'shsa yana ham katta, extra large bo'ladi. Ya'ni juda katta degani. Extra short bo'lsa juda ham tor degani, qisqa. Shunga o'xshagan razmer. Bu endi bizning mavzumiz emas. Qaruratu ma'in haligi nima? Stakan, grafik, qaruratu deb buni ham qo'ysak bo'laveradi. Grafin yoki mana bunaqa suv idish mana. Hop. Keyingisi uchinchisi g'oli thaman. Narx qimmat. Hop, qimmat qaysiga qo'ysak bo'lar ekan? Narxi qimmat. Agar mana narx ma'nosida bo'lsa, mana busi. Hop, keyingisi jazzarun qassob. Qassob hozir mana turuvdi. Mana birinchidagi o'ng qo'l, chap qo'ldagi mana qassob. Keyingisi lahmun mafrum qiyma go'sht. Bu mana busi qiyma go'sht. Keyingisi kisu xubz bir paket non. Paketdagi non mana busi kis paket. Hop, keyingisi ulbatu halib mana bu idish mana. Mana shu ulbatu halib bo'ladi. Hop, keyingisi al-qutn paxta, cotton degan paxta. Mana o'ng qo'lda paxta. Keyingisi as-suf jun. Mana bu chap tomondagisi eng pastdagi jun. Keyingisi dafa'al hisob, hisobni to'lamoq. Mana bu yerda to'layapti, o'ng qo'lda mana biz. Xo'p, bu 166-sahifa edi. 167. Thaniyan ixtaril kalimatal mukhtalifa. Farqli so'zni, ya'ni guruhga mos kelmaydigan so'zni tanlang deyapti. Odatdagidek. Xo'p, sog'irun kichkina, mutavassitun o'rtacha, kabirun katta, abyodu oq. Hammasi o'lchamlar haqida, bu rang haqida ketyapti. Mana shusi mos emas. Ta'amun raxisun g'olin munasibun. Ovqat arzon, qimmat, mos. Hammasi o'rtamiyona, hamyonbop degan, demak mana bu taom mos emas. Uchinchisi as-samanu rajulun al-hisabu an-nuqud. Saman qiymat, kishi, hisob va pullar, pul. Demak, albatta rajulun mos emas. Maqosun o'lchov, razmer, vaznun vazni, suq bozor, kilo kilogramm. Hammasi o'lchovli birliklar emas, suqun bozor bo'ladi. Mana shu mos emas. Beshinchisi qamisun ko'ylak, bintolun shim, hijabun hijob, kiyim, qo'siq mimhatu o'chirg'ich. Mana shu mos emas. Xo'p, thalithan uchinchi mashq sil bayna tarokibi va tarokibil mutashabihati. Ya'ni o'xshash iboralarni orasini bog'lang. Ya'ni unga mos bo'ladigan, o'xshatadigan bo'ladi. Masalan, masal xoyrga qaysi mos emas? Qaysi mos? Mana laylatan sa'idatan, xayrli tun deymiz. Xo'p, ulbatu halif sut idish bo'lsa, bir sut. Xo'p, min hisab lahmul muqta bil hanay va shifa qarurati ma. Mana qaruratu ma'in suv idish, suv idishdagi suv desak bo'ladi. Ulbatu halibga ulbatu, ya'ni ulbatuga o'xshagan qaruratu ma. Ikkinchisi lahmun mahfum, qiyma go'shtga qaysini aytamiz? Lahmun muqatta'a, kesilgan maydaliga bo'lak-bo'lak qilib ketilgan muqatta'un degani shu, mana shu mos. Keyingisi bis-sihhati wal afiya, osh bo'lsin, haligi salomatlik bo'lsin deganda mana bil hana'i va shifa, bu mos. Kamil thaman narx qancha? Kamil hisobi desak bo'ladi. Birinchida turgan. Robi'an to'rtinchi mashq ibhath an kalimati sir. Sir so'zni, kalit so'zi haqida, kalit so'zni izlang deyapti ekan. Kalimatu sirni yozib chiqasiz ekan. Hozir birinchisida mana sukkarun halva shayun. Xo'p. Mana birinchisiga sukkarni mana sin, ha bu yerda bermabdi. Mana sukkarnikini topadigan bo'lsak, sinni topish kerak, keyin kaf, keyin ro bo'lishi kerak. Ketma-ket o'ng yo chapga qarasak bo'ladi. Mana bu tomonda yo'q, ikkinchisida sin bor. Mana bunga olamiz, mana bunday sukkar, mana sin, kaf, ro, sukkar. Keyingisi masalan halva. Halvani hani topasiz buning uchun mana birinchi qatorda bormi? Halva mana. Mana bu yerda ha, lam, vav, alif. Keyingisi shay. Shay ikkinchi qatorda shni topib olasiz oldin masalan. Yo'q ekan. Mana bu yerda ham yo'q. Mana bu yerda shay, mana ye bor. Keyingisi zaytun. Zaytun z bilan boshlangan mana bu yerda bor. Pastga qarab ketsak bo'ladi. Mana zaytun ustun bo'yicha. Keyingisi jubin. Jimni qaraymiz mana jub. Bu emas. Jim, jim, jim. Hop. Jubin. Mana bu yerda. Eng pastda oxirgi ustun mana jbn, jubin. Keyingisi xubz bo'lsa, xo bilan. Mana xubz, mana xubz uchtasi. Keyingisi zayt, yog' bo'lsa, z dan boshlaymiz. Mana zayt. Mana bu yerda uchinchi ustun. Keyingisi lahmun, lam bilan boshlangan mana lahm, mana bu yerda uchta turibdi. Keyingisi dajajun, dil daldan topamiz. Birinchi qatorda yo'q, ikkinchisida mana dajaj oxirgi ustun ekan. Keyingisi samak, baliq. Samak degani mana o'zinikini berib qo'yibdi. Mana samakni chizib qo'ygan. Keyingisi bayt, oq degani bayt. Ba bormi? Mana b, y, d. Mana bu yerda ikkinchi qatordagi satrdagi b, y, d uchtasini olamiz. Bayt. Keyingisi xiyar, x bilan. Bu yerda bor ekan, bu yerda yo'q. Yana xo bo'lishi kerak qayerdadir demak. Mana xiyar. Mana oxiridan bitta oldingi qator. Keyingisi tomatimu, to bilan boshlangan mana tomatimu, timu bo'ladi bu. Xo'p, tomatimu. Mana bu yergachada tomatimu. Mana alif bilan hamza boshqaniki. Laymun, endi lamni topamiz. Birinchisiga uncha tushmaydi. Ikkinchisiga ham tushmaydi. Laymunni uchinchisiga ham lam bormi? Yo'q ekan, mana bu yerda mana laymun oxirgi qator. Keyingisi maun. Ma bo'lsa mana bu yerda mim, alif va ikki hamza ma bo'ladi. Bu 167-sahifa edi. 168-da kamil hisabu, hisob qancha degan nomli sarlavhali suhbat ekan. Ya'ni suhbatlar davom etyapti. Ikkita odamning suhbati ekan. O'qib tarjima qilib ketaveramiz. Al-mushtari masa'al khayr, xayrli kech. Al-baqqol masa'un nur, xayrli kech. Al-mushtari hal indaka maydun, tuxumingiz bormi? Na'am. Kam baydatan turidu, nechta tuxum xohlaysiz? Uridu ashra baydotin, 10 ta dona tuxum va kisa xubzin, bir paket non. Law samaht, agar iloji bo'lsa, dedi. Al-baqqol hal turidu shay'an oxar, boshqa narsa ham kerakmi? Xohlaysizmi boshqa biror narsa? Mushtari na'am uridu jubnan aydan abyada va zaytunan aswada. Ha, men oq pishloq va qora zaytun yog' xohlayman, dedi. Keyin baqqol aytdiki, kam kilo turidu, necha kilo xohlaysiz, dedi. Uridu nisfa kilo minal jubn, pishloqdan yarim kilogramm va rub'u kilo min zaytun, yarim kilo zaytundan xohlayman. Al-baqqolu tafaddal, marhamat, hal turidu shay'an oxar, boshqa biror narsa xohlaysizmi? Na'am uridu ulbata halib, bir idishda qutida sut kerak. Va qarurata ma'in kabiratin, katta suv idishda bitta suv. Kamil hisobi, hisob qancha bo'ldi? 50 lira, 50 lira. Tafaddal, laylatan sa'ida, marhamat, xayrli kech deyapti. Endi bu tomoni uzr. Mana bu yerda. Xo'p, al-mar'atu, ayol kishi al-jazza bilan gaplashadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uridu kilo lahmin muqatta'in. Mayda kesilgan, kesik-kesik bo'lak-bo'lak qilib qo'yilgan go'shtdan kilo lahmin 1 kilo xohlayman. Va nisfa kilo lahmin mafruhun, va qiymali go'shtdan yarim kilo xohlayman. Al-jazzar, qassob. Hal turidina lahma g'anamin aw baqarin? Siz qo'y go'shti xohlaysizmi yoki sigir go'shtimi, dedi. Al-mar'atu lahma g'anamin muqatta'a. Maydalangan qo'y go'shti bo'lsin. Va lahma baqarin mafruman. Xo'p. Sigir go'shti mafrum, maydalangan, dedi. Keyin maydalangan. Jazzarat qassob hal turidina dajajan, tovuq xohlaysizmi? Shukran ishtaraytuhu minas suq. Yo, men uni rahmat, men uni bozordan sotib oldim. Kamil hisobi, hisob qancha ekan? Mi'atun va thalathuna lira, 130 lira. Tafaddal, marhamat. Bis-sihhati wal afiyati. Salomat bo'ling deyishimiz mumkin. Ma'assalam, xayr. Fi amanillah, Allohga omonat deyapti. Xo'p, bu 168-sahifa edi. 169-sahifa. Ixtiril javob as-sahih, to'g'ri javobni tanlang. Vaqtu shiro'i min al-baqqol fil masa bo'ladi. Chunki masa'un nur, masa'ul xayr deydi, masa'ul xayr. Xayrli kech deganda, demak, mana shu. Ya'ni baqqoldan sotib olish vaqti kechki payt edi. Keyingisi yuridul mushtari al-jubnal abyad, mana oq pishloqni sotib olishni xohlaydi dedi. Xaridor xohlaydi. Akhazal mushtari rub'a kilo minaz zaytun, oxirgidagi mana zaytundan 1/4 kilo, ya'ni 250 gramm xohlaydi ekan. Talabal mushtari baydot, 10 baydot, mana 10 ta tuxum dedi. Xo'p, turidul mar'atu lahman mafruman minal g'anam. Qo'y go'shtidan qiymali go'sht oldi ayol kishi. Keyingi chap tomondagi dialog. Keyingisi ثانيا ضع علامة صحيحة أو علامة خطأ مع تصحيح الخطأ. To'g'ri yoki xatoni tuzatish bilan xato belgisini qo'y deyapti. Sa'ala al-mushtari 'anil baydi was-sukkar. Xaridor tuxum va shakar haqida so'radi. Yo'q, tuxumni so'radi-yu, lekin shakar emas, xato. Akhadhal mushtari zujajata ma'in kabiratan. Demak, xaridor suvning katta idishdagisini oldi. Katta idishda suv oldi deyapti. To'g'ri. Mana shu yerda faqat qoruro deb keluvdi. Bu yerda zujaja debdi. Shisha bir xil. Faqat shisha emas, o'shasini qorura deb qo'ysak to'g'ri bo'ladi mana bu joyda. Hop, talabal mushtari zaytunan akhdara. Xaridor yashil zaytun so'radi, iltimos qildi dedi. Yo'q, qora edi. Asvada deyish kerak. Hatto demak, ishtaratil mar'atu dajaja minas suq. Ayol kishi tovuqni bozordan sotib olgani. To'g'ri, qassobga tovuq ham kerakmi? Dedi, yo'q, men bozordan sotib olgandim dedi. To'g'ri bu javob. Akhazatil mar'atu minal jazzar lahman va samakan. Demak, ayol kishi qassobdan go'sht va baliq, yo'q, go'sht o'zini xohlagandi, baliq emas, xato o'sha joy. Hop, thalithan, uchinchi mashq. Imla'il jadvala bil mushtariyat. Mushtariyat bo'lishi kerak. Mushtaroyat. Ha, mushtaroyat. Jadvalni xaridliklar, ya'ni bozorliklar, sotib olingan narsalar bilan to'ldiring. Masalan, baqqoldan nimalar sotib oladi? Al ashya'a. Mana baqqoldan o'sha masalan zaytun va yarim kilo o'sha nimalar so'ragan bo'lsa nomini yozasiz, miqdori yoki soni qancha sotib olganligini, vazni qancha, haligi rub'i kilo dedi zaytundan masalan, hisob qancha hisob beruvdi, o'shani to'laganini yozadi. Keyin jazzar, qassobdan nima sotib oldi ayol kishi? Lahmul mafrum dedi, minal g'anam, qo'y go'shtidan, hammasini o'shani yozib qo'yasizlar ekan. Hop, bu 169 edi, 170 ga o'tyapmiz. Robian silil kalimata bima yunasibuha. So'zni mos keladigani bilan bog'lang. Lahmun mafrum, mana biz to'g'ri keladi. Qoruratu ma'in to'g'ri keladi. Ya'ni suv idish, keyingisi birinchisi demak qiymalangan qiyma go'sht, keyingisi jubnun abyodo oq pishloq, kisu xubz, mana bir paket non, bis sihhati wal afiya. Osh bo'lsin yoki sog'lik bo'lsin, shifo bo'lsin deganda aytamiz, mana shifo, afiya. Laylatan, hop, mana saidatan. Xayrli kech deymiz. Xomisan, ixtar al kalimata al munasibata. Munosib so'zni tanlang deyapti. Zahabtu ila, hop, ila suq al yawma. Men bugun bozorga bordim. Mana suqul mos bo'lsa kerak. Keyingisi dafa'tu al hisaba lil ba'i. Sotuvchiga men hisobni to'ladim. Mana al hisaba dedik. Keyingisi uridu haliban tozaja. Toza sutning bir toza bir idishda toza sut olayman, ya'ni qutida, haligi korobka, qog'ozda mana ulbata qilamiz. Mana shu mos bo'ladi. Keyingisi as-samakul yawma tozajun va rohisunmikan yabiu. Demak, ha, rohisun to'g'ri kelar ekan mana bu. Demak, baliq bugun svejiy demaymiz, ruscha so'z toza va arzon. Ishtaroytu kilo minal lahmi, go'shtdan 1 kilo sotib oldim. Lahmil mana baqari, ya'ni sigir go'sht, mol go'shti deymiz, mol go'shtidan 1 kilo sotib oldim. Al jazzaru lahmal va dajaj. Demak, go'sht va tovuqni qassob nima qildi? Sotadi, mana yabi'u, sotadi. Shu chiqib qoldi, qolgani mos emas. Xo'p, sadisan, 6-mashq. Uktubil ashya allati yabi'uha kullu min deyapti. Quyidagilardan har biri sotadigan narsalarni yoz. Ya'ni jazzar nima sotadi? Uzr, xobbaz. Xobbaz birinchisi novvoy degani. Non sotadi. Yabi'ul xubz deyishingiz mumkin. Jazzar lahm, go'sht sotadi, qassob. Al-fakihiyu, al-fawakiha, mevalar sotadi. Fakihiyu mevafurush degani. Al-xudoriyu sabzavot sotadigan odam. Sabzavot furush desak ham bo'ladi. Al-baqqoli umuman hamma narsalar, mana bu meva, sabzavot, hamma narsalar sotadi baqqol. Do'kon sotuvchisi 170-sahifa edi. Endi 171dagi fahmul masmuni eshitamiz inshaalloh. Hop, buni ko'chirib qo'ygandek, mana الوحدة التاسعة الاستماع والفهم. صباح الخير. صباح النور. أريد قميصا لو سمحت. ما نوعه؟ أريد قميصا من الصوف. أي لون تفضل؟ أفضل اللون الأزرق. ما مقاسك؟ مقاسي متوسط. تفضل، هل هذا مناسب؟ نعم، مناسب. كم الثمن؟ 50 دينارا. تفضل. في خدمتك دائما. مساء الخير. مساء النور. أريد حجابا لو سمحتِ. ما نوعه؟ أريد حجابا من القطن. أي لون تفضلين؟ أفضل اللون الأسود. ما مقاسك؟ مقاسي كبير. هل هذا مناسب؟ لا، غير مناسب. أريد أكبر من هذا. تفضلي. كم الثمن؟ 100 ريال. تفضلي. شكرا لك. Hop, endi bu ikkita dialog ekan. Birinchi erkak kishilar gaplashgani: xayrli tong, xayrli tong. Menga iltimos ko'ylak kerak. Qanaqa turi, ya'ni nimadan bo'lsin ko'ylak, navi qanaqa bo'lsin? Men junli ko'ylak xohlayman. Hop, qaysi rangni yaxshi ko'rasiz? Men ko'k rangni afzal ko'raman. Razmeringiz, ya'ni o'lchovingiz nima? O'lchovim o'rtacha. Marhamat, bu sizga munosibmi? Ha, bu ha munosib. Narxi qancha? 50 dinor. Marhamat, doimo xizmatingizdamiz deyapti. Bunisi ikkita ayollar, xayrli kech, xayrli kech. Hop, menga iltimos hijob kerak. Qanaqa navi qanday bo'lsin? Ya'ni navi nima? Men paxtali hijob xohlayman. Qaysi rangni afzal ko'rasiz? Men qora rangni afzal ko'raman. O'lchamingiz nima? O'lchamim katta. Ha, bu mosmi? Yo'q, bu mos emas. Men bundan kattaroqni xohlayman. Marhamat. Narxi qancha? 100 riyol. Marhamat, rahmat sizga deb aytdim. Endi nimani ko'ramiz mashqlarda. استمع إلى الحوار أول حوار الأول ثم اختر الجواب الصحيح. Birinchi dialogni yoki suhbatni tinglang, so'ngra to'g'ri javobni tanlang. ذهب الرجل إلى المتجر. Qachon boruvdi? Do'konga sabahan masaan laylanmi? Mana bu yerda turibdi mana. Sabahul xayr dedi. Ertalab borgandi. Demak, sabahan deymiz. Keyingisi. Ishtaratir rajulu, kishi sotib oldi. Nima sotib oldi? Bintolarmi, qamisanmi, hizaan? Mana qamisan. Keyingisi yufaddilu rajulu lawnal, qanaqa rangni afzal ko'radi? Abyodmi, azroqmi, ahmarmi desa, hop, mana u, hop, lawnul azroq, mana ko'k rangda xohlaydi ekan. Demak, azroq deb oxirgisini belgilaymiz. To'rtinchisi maqosur rajuli mutawassit dudimi? Mana o'rtacha dudi. Ha, o'rtacha mutawassit deb belgilaymiz. Keyingisi dafa'a ar-rajulu 50, 50 nima to'ladi? Dinaronmidi? 50 hozir. 50 dinaron, ha. Tafaddalda mana 50 dinaron deymiz. Oxirgi javob mana. Xo'p, keyingisi saniyan, ikkinchi mashq. Istami' ila al-hiwar ath-thani, ikkinchi suhbatni tinglang va to'g'ri yoki noto'g'ri belgini qo'ying deyapti. Ikkita ayol orasidagi suhbat shekilli. Zahabatil mar'atu ila al-matjari sabahan. Ayol do'konga, magazinga yoki ertalab bordi deyapti. Yo'q, masal xayr dedi, xayrli kech dedi, xato bu. Keyingisi ishtaratil mar'atu hijaban va hizaan. Ayol kishi hijob va oyoq kiyim, poyabzal sotib oldi. Yo'q, xato. Faqat nima sotib oldi? Hijob sotib oldi xolos. O'chirib tursak ham bo'ladi. Xo'p, keyingisi xo'p. Tufaddilu al-mar'atu qumashal qutn. Demak, paxta matosini afzal ko'rar ekan. To'g'ri, mana minal qutn dedi. Mana qutn, to'g'ri. Keyingisi turidul mar'atu maqasan mutawassitan. O'rtacha, yo'q, kabir, katta xohlayman dedi, xato. Dafa'atil mar'atu 100 riyal. 100 riyal to'ladimi? Mana 100 riyal, to'ppa-to'g'ri 100 riyal to'ladi. Xo'p, keyingisi thalithan, uchinchi mashq. Imla bayanatil jadwali min khilalil hiwarayni sabiqayni. Sabiq yuqorida o'tgan ikkita suhbat orqali jadvalning bayonotlarini yoki ma'lumotlarini to'ldiring deyapti. Masalan, ar-rajul kishi vaqtu shira qachon sotib oldi? Sabahul xayr dedi. Ayol esa sabahun nur dedi. Uzr, sabahul masaul xayr dedi. Xayrli kech deganda. Demak, kech payt yozasiz. Demak, bunisiga sabahan yozasiz, bunisiga masaan yozasiz. Al mushtariyat bu qamis sotib oldi kishi, ayol kishi nima sotib oldi? Hijob sotib oldi. Navu turi bu suf dedi, jundan bunisi minal qutn dedi, paxtadan. Maqosi o'lchovi mutavassit, bunisi kabir. Al-lavnu bu azroq xohlaydi, bu asvad xohlaydi. As-si'ru narxi oxirida mana 50 dinar, bunisi 50 dinar, bunisiga 100 riyal deb yozman. Bu 171-sahifa edi. Xo'p, 72-sahifada suhbat ekan. Bikamil kilo law samaht. Iltimos, 1 kilo qancha? Kilo nechi puldan demoqchi. Xo'p, az-zabunatu demak, mijoz ayol suhbatlashyapti ekan sotuvchi bilan. Sabahul xayr, xayrli tong, sabahun nur, xayrli tong. Zabunatu. Hal ladayka khudrawatun va tozajatun al-yawma? Bugun sizda yangi yoki o'zbek tilida barra deymiz. Barra sabzavotlar, ko'katlar yoki bormi? Ko'katlar. Na'am, tozajatun va rahisatun aydan. Ha, barra va yana arzon. Uridu kilo min at-tomatim va nisfa kilo min al-xiyar. Men pomidordan 1 kilo, yarim kilo xiyar, bodring va rub'a kilo min al-fulfulil akhdar. Yashil qalampirdan, bolgarskiy deymiz, bulg'or qalampiri. Yashil bolgarskiydan 1/4 kilo, ya'ni 250 gram olayman dedi. Sotuvchi aytdiki, hal turidina shay'an akhar, boshqa bir narsa xohlaysizmi? Na'am, uridu laymunan va xossan. Xo'p, men limon va xossan, buni salat barki bor-ku, o'shani xos deydi. Bormikan bu yerda? Xo'p, bu rasmda mana bu betdagi bo'lish kerak, mana bu xossan. Shunaqa. Xo'p, hal turidina fakiha, meva xohlaysizmi? Bikam kilol mauz, bananning kilosi qancha? Al mauzu bi 15 riyalan, 15 riyal. Va tuffahu bi 10 riyalatin, olma 10 riyal. Val burtuqoli bi 5 riyalatin, apelsin esa 5 riyal. Az-zabunatu mijoz aytdiki, al mavzu g'ali thaman, banan qimmat ekan. A'tini kilo min at-tuffah, menga 1 kilo olma va kilo vayni min al-burtuqol, 2 kilogram apelsin bering dedi. Al-bai'i aytdiki, bikamis bikulli surur, ya'ni bajonidil. Keyin kamil hisob, hisob qancha bo'ldi? Al-hisabu 33 riyalan, 33 riyal bo'ldi. Hisob 333. Tafaddal 50 tafaddal 50 riyalan, mana 50 riyal deb beruvdi. Va hazal baqi, bu mana bu qaytim bis-sihhati wal afiya, salomat bo'ling deb ko'rsak ham bo'ladi. Xo'p, bu 172-sahifada edi. Endi 73 ta savol javob bo'lish kerak. Avvalan ixtar al-javob as-sahih. To'g'ri javobni tanlang. Al-khadrawatu fi suqil, qaysi bozorda? Kathiratun va g'oliyatun, ko'p va qimmat, qalilatun va ba'iyatun, arzon va sotiladigan, oz va sotiladi, toza juda va rahisatun. Mana bu yerda. Toza va arzon dedi. Ishtaratil zabunatu min al-ba'i khudrawatin va lahman. Go'sht sotib oldi, yo'q. Lahman fakihan, yo'q. Khudrawatin va fakihatan. Mana shu sotib oldi. In akhazati zabunatu nisfa kilo min, yarim kilo, hop, fulfulmidi yo xiyar? Xiyardan yarim kilo oldi. Bodringdan edi. Mana bu fulfuldan 250 gram edi. Bodringni yana ko'rib qo'yamiz. Yarim kilomi? Hop. Ha, mana. Nisfa kilo min al-xiyar, to'g'ri. Keyin 250 gram bolgarskiy edi. To'g'ri. Buni qildik. Keyingisi, to'rtinchisi, sa'alati zabunatu an thamanil mauz, hop, tomatim mauz va tuffah. Zabuna nimaning narxi haqida so'radi? Xo'p, so'rovdi, bananni narxini so'rovdi, keyin qolgan narsalarni ham aytdimi? Hozir qarab qo'yaylik. Xo'p, mana bu narxi banan qimmat ekan dedi. Undan oldin mana بكم كيلو موز, ya'ni bananning 1 kilosi qancha deb aytuvdi. Mana bular hali balagarskilar mana. Ko'ka sotib olgandi. Demak, bananni so'ragandi, to'g'ri. Keyingisi باقي الحساب هو 17 ريالا, 17 riyol bo'ladi. Chunki 33 bo'luvdi, 50 beruvdi, qolgani 13 bo'ladi, mana 17 bo'ladi, to'ppa-to'g'ri. ثانيا ضع علامة صحيحة أو خطأ ثم صحح الخطأ. To'g'ri yoki noto'g'ri belgilab qo'ying, so'ngra xatoni to'g'rilang. اشترت المرأة كيلوين من البرتقال. Apelsindan 2 kilo oldimi? Qaraymiz. Mana apelsindan 2 kilo, كيلوين degdi mana. كيلوين برتقال, to'ppa-to'g'ri. Keyin 1 kilo olma ham oluvdi. Xo'p, bu to'g'ri. التفاح أغلى من البرتقال. Olma apelsindan برتقال qimmatroq dedi. To'g'ri, 10, bu 5 edi. لم تشتري المرأة الجزر والخس. جزر barg, salat bargi va جزر sabzi sotib olmadi. خس sotib oldi-yu, hozir. Mana شيئا آخر boshqa narsa xohlaysizmi dedi. ليمونا وخسا dedi. Limon bilan nimani xohlayman dedi. Mevalar xohlaysizmi? Demak, mana shu joyi xato. O'sha joyini tuzatib qo'yamiz. Xo'p. Mana shu yerda demak, جزر ni tuzatib qo'yamiz. ليمونا وخسا deb qo'yamiz. أخذت المرأة ربع كيلو من الفلفل الأحمر. Qizil, mana shu qizil emas, أخضر desak to'g'ri bo'ladi. Qolgani to'g'ri. ثمن الخضروات 20 ريالا. Sabzavotlarning narxi 20 riyol edi deyapti. Hozir tepaga chiqib hisoblaymiz. Masalan, savdo mevalardan ham xohlaysizmi deyishdan oldin ليمون bilan خسا. Xo'p, qancha? Mana طماطم dan 1 kilo, طماطم ni narxini aytuvdimi? Помидор dan 1 kilo xohlayman dedi, yarim kilogramm bodring va 1/4 250 gramm فلفل أخضر dedi. Keyin yo'q, bularda nima emas. Hop, mana narxini realnikini موز da aytdi, تفاح nikini aytuvdi. موز qimmat dedi. أعطيني كيلو تفاح. Hop, bu yerda aytilmagan, 20 emas. 33 bo'lsa, ha, balkim 20 dir, uni hisoblab ko'rishimiz kerak, chunki umumiysi 33. 33 bo'lishi uchun matematika qilib qo'yibdi endi bu yoqda. Mayli, hisoblab ko'ramiz. Xo'p, birinchi nima xoladi? 2 kilogramm olma dedi. Mana موز dan olaman dedi. أعطيني كيلو من التفاح, olmadan 10 riyoldan ikkitasi 20 bo'ladi. Keyin برتقال dan 5 riyol edimi? برتقال dan qancha edi? 1 kilo, 2 kilogramm. 10, bundan olmadan 1, 20. Demak, mevalardan 20 bo'ladigan bo'lsa, anavisi 13 edi. Sabzavot, xudrondan. Xo'p, bu xato bo'ladi demak. Xo'p, ثالثا أجب عن الأسئلة الآتية. Quyidagi savollarga javob bering. متى ذهبت المرأة إلى السوق؟ Ayol kishi bozorga qachon borgandi? Mana bu yerda turibdi. صباح النور dedimi? Mana صباح الخير, xayrli tong dedi. Demak, ertalab borgan. Keyingisi o'shani yozib qo'yasizlar. ما الخضروات التي اشترتها المرأة. Ayol qaysi sabzavotlardan, ko'katlar, sabzavotlardan sotib oldi deymiz. O'shalarni yozib qo'yasiz arabchalab. ماذا اشترت المرأة من الفاكهة. Mevalardan nima sotib oldi? Mana olma, برتقال deb yozamiz. كم ثمن الفاكهة التي اشترتها المرأة. Ayol sotib olgan mevalarning narxi qancha? Uni aytyapti, yozasiz. 20 deb hisobladikmi? 10 kiloyu 10 riyolu 20 riyol. 5 dan ikkitasi to'g'ri, 20 riyol. لماذا لم تشتري المرأة موز؟ Nima uchun موز ni sotib olmadi, banan sotib olmadi? لأنه غالي الثمن deyishimiz mumkin. Uni narxi qimmat edi. Xo'p, 173 tayyor, 74-sahifa endi. رابعا اختر الكلمة غير المناسبة. Mos bo'lmagan so'zni tanlang. نصنع السلطة من الطماطم yoki الرزم الخس الخيار. Mana bu yerda خس deymiz, salat bargidan. Endi bodring ham ishlatiladi, lekin خس ni nazarda tutgan bo'lsa kerak. البقال يبيع nima sotadi? الحليب، السكر، الهاتف، الجبن. Xo'p, sut sotadimi baqqol, shakar sotadimi, هاتف mi? Xo'p, telefon sotadimi, جبن, pishloqmi? Yo'q, telefon sotmaydi, shakar sotishi mumkin, magazinchi do'kon, حليب sut, Jubin bo'ladi, sut mahsulotlari, demak sukkar sotish kerak. Xo'p, fi suqi bozorda nima bor? Fi suqi xudrovat, fakiha, luhum, xo'p, davaun. Bozorda demak fakiha bo'lishi mumkin, xudrovat bo'lishi mumkin, luhum go'shtlar bo'lishi ham mumkin. Uzr, hozir bu yerda mos bo'lmaganini tanlashimiz kerak ekan, uzr. Demak, salatni nimadan qilamiz? Tomatim ishlatish mumkin, riz, guruchdan bo'lmaydi. Mana busi bo'lmaydi, guruch bo'lmaydi. Bunisida nima sotishi mumkin? Halib sotish mumkin, sukkar sotish mumkin, hatif, telefon sotmaydi-da mana bu. Mana shusi xato ekan, uzr, men sotadi deb o'ylabman. Demak, mosrog'i deb. Bozorda nima bo'lmaydi? Xudrovat, fakiha, luhum, dava, dori, bozorda dori sotmaydi, aptekada bo'ladi-yu. Minal fakiha, fakihi, minal fawakihi, mevalardan mana al bazinjan, balga nima deymiz buni? Baqlajon deymiz. Xo'p, keyingisi burtuqol, favakih, xo'p, at-tuffah, meva, xo'p, bittix, tarvuz. Tarvuzni bular fakiha deyilaveradi u ham. Va olma, burtuqol, bazinjan. Bularni xudrovat deyiladi mana bular. Burtuqollar hammasi meva, tarvuzni ham bular arablar meva deydi. Bizda polizekilar deymiz-ku. Mana bazinjan, baqlajon u meva emas. Bu xudro, yashil alik ko'katlar, yashil meva, bizda meva sabzavotlar deymiz-ku. Sabzavotlar desak to'g'ri bo'ladi, sabzavotlarga kiradi. Minal xudrovati, ya'ni sabzavotlardan al-xos al-baqdunis, alik bu ham salat bargaga o'xshagan baqdunismi nima edi? Al-mauz, nima? Banan, bu banan mos emas, mana shu bo'ladi. Fulful bolgarskiy, mana shusi mos bo'lmaydi. Xo'p, baqdunisni ko'rib qo'ydik, esga tushdi. Mana botanikada petrushka, ya'ni kashnitsimon ko'kat, petrushkani baqdunis deydi arab tilida. Xomisan, 5 mashq, silil kalimata bid-diddi, so'zni ziddi bilan, ya'ni antonim bilan bog'lang deyapti. Al-mushtaro, al-mushtari bo'lish kerakmi? Al bilan kelyapti. Al-mushtari bo'lish kerak. Ha, xaridor bo'lsa, xo'p, ziddi al bilan kelyapti-ku. Ba'iyun, ba'itun, g'olin al-ba'iyu. Mana sotuvchi bo'ladi mana busi. Raxis arzon, qimmat bo'lsa mana g'olin. Tozaja sveji, ya'ni barra yangi degani, ba'itun degani eskirgan. Mana shu bo'ladi. Yabi'u sotadi, sotib oladi bo'lsa yashtari bo'ladi. Yashtaro deb xato yozib qo'yibdi, harakat xato ketibdi. A'to ber bo'lsa, keyin axoza ol bo'ladi. Mana axoza oldi. A'to berdi, axoza oldi. Sadisan, 6-mashq, silil jumlata bi suratil munasib. Gapni munosib rasmi bilan bog'lang. Xo'p, as-suqu muzdahimunul yawma. Bozor bugun tirband. Mana bu yerda mana odam ko'p yuribdi, mana shu bo'lish kerak. Ashtari kulla shay'in minal internet. Internet bo'ladi. N t sukun bo'lish kerak, bu tuslanmaydi-da bu so'z. Demak, hamma narsani men internetdan sotib olaman. Demak, internetdan mana busi bo'ladi, mana chap tomonda turibdi. Keyingisi, hop, a'toytu nuquda lil ba'i. Pullarni men sotuvchiga berdim, pul berdim degani aytdi, mana o'ng tomonda turibdi birinchidagi. Keyingisi, ishtaroytul fakihata min majril hayy. Mahalla do'konidan meva sabzavotlar sotib oldim. Fakiha mevalar sotib oldim, uzr. Mevalarda mana o'ng tomonda mana mevalar. Keyingisi, xo'p, uridu lahman baqariyan muqatta'an. Bo'laklangan, ya'ni maydalangan, bo'lib qo'ygan, bo'laklarga bo'lib qo'yilgan sigir go'shti xohlayman degani mana bu chap tomonda turibdi, mana bu. Mana shu muqatta'an deyiladi. Xo'p, al-xudrawatu tozajatun va raxisatun. Sabzavotlar toza yoki barra va arzon deyapti. Xo'p, qaysi bo'ladi? Mana bu chap tomondagi o'sha sabzavotlar berib qo'yibdi. Xo'p, 174-sahifa edi. Endi 75 ta keyin ko'ramiz. Xo'p, demak 175-betga kelganmiz. Al-muhadasa, so'zlashuv bo'limi. Avvalan ta'ammal at-ta'birol atiyata va hati mislaha. Birinchi mashq, quyidagi iboralarni mulohaza qiling va ularga o'xshagan misollar keltiring. Hal turidu dajajan aw samakan? Mana shu yerda biroz bu yerda xatolik bor. Bunaqa savollarga avlar amga aylanishi kerak, keyin nima ikkilangan bo'lsa oldiga chiqarish kerak. Ya'ni nima bo'lishi kerak o'zi aslida? Adajajan turidu am samakan bo'lishi kerak. Bu yerda bunaqa aytish xato o'zi aslida. Hal turidina xudrovatin aw fawakiha? Siz sabzavotlar olasizmi yoki mevalarmi deyapti ekan, a? Chap tomonni qaraylikchi. Hal turidu shay'an axar? Boshqa biror narsa olasizmi? Yana axar minas suq. Bozordan yana boshqa biror narsa olasizmi? Hal turidina shay'an axar minal maktaba? Kutubxonadan yoki kitob do'konidan boshqa biror narsa olasizmi? Xo'p, pasi a'tini law samaht. Iltimos, menga bering degan, a? A'tini qalaman law samaht. Iltimos, menga qalam bering. A'tini kisa milhin. Iltimos, menga bir paket tuz bering. Ayya tufaddilu. Nimani qaysi biri, masalan, ayya lavnin tufaddilu, qaysi rangni afzal ko'rasiz? Ayya suqin tufaddilu, qaysi bozorni afzal ko'rasiz deyapti. Xo'p, thaniyan ikkinchi mashq. Qorin bayna suratayni thumma tahaddas anit tasawwuqi min xilal al-atiya. Xo'p, ikki rasm orasini qiyoslang, so'ngra quyidagilar orqali min xilal degani ikkalasi birgalikda orqali deymiz. Quyidagilar orqali bozorlik qilish haqida gapiring. Birinchi masalan savol. Hal tuhibbina tasawwuq? Bozorlik qilishni yaxshi ko'rasizmi? Mata tatasawwaq g'oliban? Ko'pincha qachon bozorlik qilasiz? Ma aghla shay'in ishtaraytahu fi hayatika? Hayotingizda sotib olgan eng qimmat narsa nima? Mal amakinu allati tatasawwaqu minha g'oliban? Siz ko'pincha bozorlik qiladigan joylar qaysilar? Qayerlardan bozorlik qilasiz? Al as'arul majri arxasu aw as-suq? Do'konning yoki magazinning narxlari arzonmi? Arzonroqmi yoki bozorning deyapti. Hal tufaddilu tasawwuqa min al-majri aw al-internet? Xo'p, siz do'kondan, bu ham haligi tepadagi mana shu ikkita savol xatoga yozilgan uslubiy jihatdan. Siz magazindan bozorlik qilishni afzal ko'rasizmi yoki internetdan? Nima bo'lishi kerak? Bunday bo'lishi kerak. Aminal majjari tufaddilu tasawwuqa aw am min internet bo'ladi. Xo'p, keyingisi nima qildik? 176-betga o'tyapmiz. Thalithan. Uchinchi mashq. Tabadali hiwara ma'a sadiqika fi as-suqi mustakhdiman al-as'ilati allati. Oxiridan mana quyidagi savollarni ishlatgan holatda bozordagi do'sting bilan suhbat qur deydi. Masalan, kayfa usaiduka, sizga yoki qanday yordam bera olaman? Beraman. Hal hiya tozajatun, u tozami, yangimi? Hal turidu shay'an oxir, boshqa bir narsa xohlaysizmi? Kam kilo turidu, necha kilo kerak? Kam thaman, narxi qancha? Robian, to'rtinchi mashq. Tabadil hiwaran ma'a sadiqika fi as-suqi mustakhdimin al-as'ilati al-atiya. Xo'p, quyidagi savollarni ishlatgan holatda bozordagi do'sting bilan suhbat qur. Savol javob qil deyapti. Ayya xidma, biror bir xizmatmi? Nima xizmat deymiz? Ma maqosuka, o'lchamingiz, razmeringiz nima? Ayya lavnin tufaddilu, qaysi rangni afzal ko'rasiz? Hal huwa munasibun, u mosmi? Kam thamanu, narx qancha? Xomisan, beshinchi mashq. Tabadil as-suala wal jawab ma'a sadiqi, do'sting bilan savol javob qil. Thumma qarin bayna al-as'ari fi as-surati wal as'ari al-an. Xo'p, rasmdagi narxlar orasida va hozirgi narxlar orasidagini qiyosla deyapti. Xo'p, mana bu yerda tomatim, nimalar, mauz, o'sha mustavrida degan import qilingan kilo deb hammasini bergan narxlarni mana. Xo'p, uzkur asmal khadrawati fi sura, rasmlardagi sabzavotlarning ismlarini zikr qiling. Mana shu yerdan ko'ring, mana kubsami? Ha, kusa degan. Mana bular hammasini o'qib, mana zahrot hammasini yozish kerak. Uzkur asma al-fakih fawakihi fi sura. Rasmdagi mevalar ismlarini zikr qiling. Kam naw'an min al-khadrawati fi surati. Rasmda qaysi sabzavotlardan qaysining turlari haqida nechta turlari bor? Sabzavotlarning turlari qancha deyapti? Nechta turi bor? Kam naw'an min al-fawakihi fi as-sura? Rasmda nechta meva turi bor? Kam si'ru lawni mawzi? Bananning narxi qancha? Hal raxisun aw g'alin? U arzonmi yoki qimmat? Ma asma'ul khadrawati mutashabihati fi lug'atika? Sizni tilingizdagi o'xshash sabzavotlarning ismlari nima? Bir xil bo'lsa, masalan, mishmish, xo'p, bitix, isu, xov, basal yo'q, baqdonis, to'g'ri, tuffah, nima? Xo'p, bu yerda yo'q shekilli. Xo'p, tomatim mana o'xshash. Tomat demaymiz-u, endi ingliz tilida o'xshash ekan o'zi. Patates, mauz yo'q, qolganlari bir xil emas ekan. Xo'p, keyingi betga o'tamiz. 177 qavaidu. Isnadul mudori ila damair al-musanna wal jam'i. Ya'ni mudori fe'lining ikkinchi va uchinchi shaxs, ya'ni ikkilik va ko'plik olmoshlari bilan bog'lanishi, moslashishi. تذكر أنا أذهب أنت تذهب أنت تذهبين هو يذهب هي تذهب. Pastidachi ta'allam ma yali, quyidagilar mulohaza qiling. Nahnu nas'alu. Masalan, antuma tas'alani, ikkita yo'l bo'lsa ham tas'alani, antunna tas'alna, antum tas'aluna, sizlar so'raysizlar. Mana bizda endi humaga nisbatan yas'alani, tas'alani, yas'alna, yas'aluna bularni beribdi. Nima deyapti mashqlarda? Akmil jadval al-atiya, quyidagi jadvallarni to'ldiring. Xo'p, nahnu fe'liga mana tal'abuna deb yozibdimi? La'iba fe'li ekan. Demak, nahnu nal'abu mudorida ekan. Demak, nal'abu va ayol kishiga tal'abu, huma yal'abani muzakkar bo'lsa, hum yal'abuna, hunna yal'abna, antuma tal'abani. Xo'p, bo'lsa tal'abani ikkita ayol kishi, antum tal'abuna, antunna tal'abna. Ikkinchisida ham tarji'ani degan bu fe'lda xuddi shuni tuslab ketadi. Keyingisi tajma'ani degan fe'lni tuslash kerak ekan. 178-bet. Thaniyan uktubil fi'l al-mudari al-munasib fi al-faragh. Bo'sh joylarga munosib hozirgi zamon fe'lini yozing deyapti. Masalan, at-talibatu qaysi to'g'ri keladi endi? Ilal mahad, institutga ketishdi bo'lsa, ha, zahabani moslab qo'yamiz ekan mana. Zahabu deymiz. Hal fi hadal mat'ami ya asdiqo, ey do'stlarim, bu oshxonada nima bormi? Akala shahada sakanun amilun. Hal amilun fi hadal mat'am? Ey do'stlarim, bu oshxonada ishladingizlarmi degan, ha, amila fe'lini, akala fe'lini qo'lladigan bo'lsak, uzr, ikkinchisiga demak hal akaltum bo'ladi. Sizlar bu oshxonada edinglarmi? Nahnu shahadna at-tilfaza fi ghurfati. Biz xonada televizor tomosha qildik. Hal hunaka ya sadiqi? Ey do'stim, bu yerda, ha, hal sakantum huna ya sadiqi? Keyingisi, oxirgisi ana amiltu sa'iqon. Ishladim bo'lsa amiltu bo'ladi, o'tgan zamonda bo'lsa. Mudorida bo'lsa ana a'malu sa'iqon bo'lish kerak ekan. Hammasini mudori qo'yish kerak ekan, xullas. Xo'p. Xo'p, thalithan, uchinchi mashq. Ixtir al-javob al-munasib. To'g'ri javobni tanlang. Antum, xo'p, yarkabuna bo'ladimi, yarkabanimi, tarkabunami? Kulla yawmin, har kuni avtobusga minasizlar bo'lsa, antum tarkabuna. Oxirgisi, sizlar avtobusga har kuni chiqasizlar. Hal kulla yawmin ya tullab, ey talabalar, har kuni taqraunami, taqrainami, taqra'nami? Ya tullabu. Nima bo'ladi? Bundan hal taqrauna, mana shunday. Har kuni o'qiysizlarmi? Amali sa'bun, ishim qiyin, lakinnani nuhibbuhu, uhibbuhu, tuhibbu, uhibbuhu, lekin uni yaxshi ko'raman. Bayti amama mat'amil baraka. Men baraka oshxonasining oldida uyim. Yaqau deymizda, mana yaqau joylashgan degani. Xo'p, antuma ash-shaya tashrabani, mana antuma tashrabani ash-shaya fil maqsif. Bufetda sizlar choy ichyapsizlar ikalaringiz bo'lyapti. To'rtinchi mashq. Asnidil jumala ila domairil musanna val jam'i. Ikkilik va ko'plik olmoshlariga gaplarni bog'lang. Ana u'ti nuquda lil ba'i. Men sotuvchiga pullarni beraman. Nahnu nu'ti bo'ladi mudoriyda. Shunaqalarni qo'yib chiqing deyapti. Masalan, anta ta'khuzul lahma, sen go'sht olasan, antuma ta'khuzani bo'lib ketaveradi. Antum bo'lsa ta'khuzuna bo'lib ketaveradi. Anti turidina kilo minal burtuqol. Sen ayol kishi apelsindan 1 kilo xohlaysizmi desa, antuma turidani deymiz. Antunni turidina bo'lib ketaveradi. Xo'p, keyingisi huwa yabi'ul fakiha, u meva sotadi. Huma yabi'ani, hum yabi'una bo'ladi. Oxirgisi hal tasna'u salata, siz salat qilasizmi, tayyorlaysizmi, ya'ni huma yasna'ani bo'ladi. Hunna yasna'na bo'lib ketaveradi. 178-betida. 179da nima ekan? Al-mustaqbal, ya'ni kelajak. Maza tafa'alta, nima qilding? Katabtu dars, men dars yozdim. Maza tafa'alu, nima qilasan yoki qilyapsan? Aktubu darsa, dars yozyapman. Maza tafa'alu, satafa'alu, kelajakda nima qilasan? Sa'aktubu darsa, men darsni yozaman deyapti. Xo'p, bu yerda endi avvalan is'al zamilika anil af'alil fi sura. Rasmdagi fe'llar haqida do'stingdan so'ra. Mana bularga arabcha savol berasizda, javobini berib qo'yishingiz mumkin. Uchta rasmda. Endi qoidani o'rganib deyapti. Ta'allam al-mustaqbal, kelajak zamonga fe'lni mudorini oldiga sa qo'yib qo'ysak yoki safa qo'ysak bo'ldi, hal bo'lib qolaveradi. O'sha narsani tushuntiryapti. 180-bet. Xo'p, mana birisi. Awwil al-fi'l al-mudari' ila al-mustaqbal. Mudori fe'lini kelajakka aylantiring deyapti. Ummi tashtari al-khudrata min al-baqqal. Onam baqqoldan, o'sha do'konchidan sabzavotlar sotib oladi. Endi mustaqbalda satashtari deb qo'yamiz, bo'ldi. Tarjima qilib ko'rsak ham bo'ladi. Hum yadrusuna fil madrasati al-thanawiyya. Ular o'rta maxsus maktabda o'qiydilar. Na'khuzu kilo min al-lahm, 1 kilo go'sht olamiz. Keyingisi usaidu ummi fi tanzilil bi manzil. Onamga yordam beraman, uyda yordam beraman. Bunisi salisan hawil al-fi'la al-madi ila al-mustaqbal. Bunda endi mudori emas, o'tgan zamon fe'lini mustaqbalga o'zgartirishimiz kerak ekan. Shahada al-waladu at-tilfaza masa'an. Bola televizorni kech payt ko'radi. Demak, mudoriga bo'lsa o'tgan zamonimizda unda shahada al-waladu bo'ladi. Keyingisi nazalna fil mahattati al-akhirati. Oxirgi bekatda tushdik bo'lsa nazalna bo'ladi. Xo'p, mata zahabti ila suqi ya Zaynab? Ey Zaynab, qaysi bozorga bording? O'shalarga javob berish kerak. Rokibtul qitor li zahabi ila al-bayt. Uyga borish uchun uyga borish uchun poyezdga mindim. Xo'p, robian to'rtinchi mashq. Ixtar al-fi'l al-munasib lil ma'na. Ma'no uchun mos fe'lni tanlang. Xo'p, al-madrasatu ba'da, bir haftadan keyin boshlanadi bo'lsa, bada'atmi yo'q, tabda'umi, satabda'umi. Kelajak bo'lgancha satabda'u desak bo'ladi. Xo'p, keyingisi hal turidu an tashraba shay'a, sen choy ichishni xohlaysizmi? Tashraba. Uchinchisi al-muwazzafuna anil amali amsi, ishdan kecha muwazzafuna an bilan keladi ta'akhkhara, ta'akhkharu anil. Xo'p, anil amal bo'ladi. Xodimlar demak ishga kech qoldilar. Nima qilishimiz kerak edi? Mudori munosib fe'lni tanlang. O'tkazama ta'akhkhuru, qolganlari bosib qo'yib kechikayaptilar deyapti. Keyingisi Baytuna fi vasatil madina. Uyimiz demak shahar o'rtasida. Yaqou deymiz, mana yaqou o'rtadagisi. Keyingisi axiy. Xo'p, mubarota kuratal qadam odam ertaga o'ynaydi bo'lsa, sayalabu, mana sayalabu mubarota kuratal qadam g'adan. Ertaga futbol musobaqasini akam o'ynaydi. Bo'lib ketaverar ekan. Endi xomisan 5-mashq. Do alamata sahih amam al-uslub as-sahih, to'g'ri uslubda oldiga to'g'ri belgisini, alamata xato amam al-uslub al-xato, xato belgini oldiga uslubda oldiga x qo'ying deyapti. Masalan, savfa taktubina al-vajib, siz uy ishini qilasiz. Sakatabatil vajib bo'lsa bo'lmaydi, sa bilan o'tgan zamonda qo'yilmaydi, xato. Keyingisi shahadna tilfaz, televizor tomosha qildik. Savfa nushahidu tilfaz, televizor tomosha qilamiz deyapti. Endi bir yonida belgilari bo'lsa bo'laveradi kelajak zamonda. Shahadna bo'lsa o'tgan zamonda, ha, mana sitashhadna debdi. Ikkinchisi xato, chap tomondagi to'g'ri. Uridu an sa'ata'akhkharu, an bilan unaqa kelish mumkin emas, xato. Uridu an akhruja qalilan, biroz chetga chiqmoqchiman. Uhibbu an a'isha fi qaryati, qishloqda yashashni yaxshi ko'raman. Uhibbu an o'sha bo'lmaydi, andan keyin sa bo'lmaydi, bu xato, chap tomon. Hal sataktubu al-vajiba g'adan, ertaga yozasizmi? Xo'p, kelajak nima? Hal sataktubu vajiba amsi. Al-vajiba sataktubu bo'lyapti, bu yerda sataktubu bir xil ekan. Xo'p, ertaga uy ishini yozadi. U taktub yo'q yozasan. Sataktubu bir xil ekan. Ha, bittasida sataktubu kelajakda, mayda mana amsi kecha ekan, bunda g'odan. Mana yerda kecha yozasanmi deb bo'lmaydi. Mana bu birinchisi o'ng tomonda to'g'ri ekan. Bu 180-bet edi. 181-sahifa al-kitaba mahorati, yozish mahorati. Avvalan kawwin min al-kalimati jumlatayni. Birinchi mashq so'zlardan ikkita gap tuzing debdi. Har birda ikkitadan gap tuzishimiz kerak ekan. Xo'p, mina ishtaroytu as-suq wal fakihata wal khudrawat. Demak, ishtaroytu al-khudrawati wal fakihata min as-suqi desak bo'ladi. Yoki buni birinchisi mana buni ikkita gap tuzing deyapti-ku. Masalan, min as-suqi deb boshlasak ham bo'laveradi. Min as-suqi ishtaroytu al-fakihata wal khudrawati desak ham bo'laveradi. Bularni almashtirib, o'rnini almashtirsak ham bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagan hozircha bittadan qilib ketaversak ham bo'ladi. Fe'lni muqaddam qilishimiz mumkin, oldida keltirib, keyin ham ikkinchisi. Ya'ni bozordan biz mevalar va sabzavotlar sotib oldik. Fi munasabatun al-malabisu wal majjari al-as'aru mumtazatun. Xo'p. Al-as'aru al-majjari wal malabisu deyishimiz mumkin. Ha, bozorning narxlari va kiyimlar wal malabisu. Ha, bunday deymiz ekan. Fil majjari bozorda deymiz ekan. Demak, al-malabisu al-as'aru, ha, al-malabisu wal as'aru, mana kiyimlar va narxlar fil majjari mumtazatun va munasibatun desak ham bo'ladi. Va endi ikki marta qo'yish uchun as'arul malabisi desak to'g'ri bo'lardi ekan. Harakatini kasra qilsa shunda to'g'ri bo'lardi. Ya'ni kiyimlarning narxi do'konda, magazinda mumtoz a'lo, ya'ni a'lo va mos, hamyonbop desak bo'ladi shuni. Al-utlati sa'azhabu yawma as-suqi ila. Demak, bunday deymiz. Xo'p, uzr, buni o'chirib tursak ham bo'ladi. Xo'p, sa'azhabu yawmal utlati, ta'til kuni ila as-suqi deb aytishimiz mumkin. Ya'ni dam olish kuni bozorga boraman, qaytaraman. Sa'azhabu yawmal utlati ila as-suqi. Xo'p, to'rtinchisi. Asli rahisatan al-fakihatu takunu as-sayfi fi. Demak, al-fakihatu Takunu rahisatan fi faslis soyf deyishimiz mumkin. Ya'ni meva yoz faslida arzon bo'ladi. Yoz faslida arzon bo'ladi deb aytishimiz mumkin. O'shani takununi birinchi yoki al-fakihani birinchi keyin qo'yishimiz mumkin. Xuddi shunday qilib ikkita gap bo'ladi. Al-internet an yufaddila yashtari al-malabisa sadiqi minal. Xo'p, sodiqi do'stim. Xo'p, an yufaddilu bo'lib qolibdi. An yufaddila bo'lishi kerak. Xo'p, yashtari an yufaddilu an yashtari desak to'g'riroq bo'lardi. Yufaddilu an yashtari sotib olishni yaxshi ko'radi. Al malabisa min internet deymiz. Minal internet, internetdan do'stim kiyimlarni internetdan sotib olishni afzal ko'radi. Undan keyin bilamiz yufaddilo fatha bo'lishi kerakda, nasb bo'lishi kerak. Al malabis deb deyishimiz mumkin kiyimlarni. Lekin an bu yerda an yufaddila bo'lishi kerak edi, o'shasi xato. Kichkina xato ketib qolibdi. Xo'p, ikkinchi mashqqa o'tamiz. Thaniyan do'il kalimatil atiyata fi jumalin mufidatin. Quyidagi so'zlarni xo'p, tugal gaplarda, ya'ni to'liq ma'noli gaplarda ishlating debdi. Qo'ying degani, ya'ni ishlating. G'oliyus saman, g'olis saman, qimmat degani. Masalan, aytaylik, kitoblar bu bozorda qimmat demoqchi bo'lsangiz, shunaqa gaplar. Al-kutubu fi hada suqi g'oliyus saman deyishingiz mumkin. Xo'p, az-zabun mijoz. Masalan, mijoz oshxonada ovqatlanyapti, har xil gaplar tuzib ketishimiz mumkin. O'zingizlar yozib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Endi gapda har xil tuzsak bo'ladi. Kilo, kilogramm, a'to bermoq. Masalan, Mahmud Zaydga ikkita kitob berdi desak, a'to Mahmudun Zaydan kitabayni deyishimiz mumkin. A'toda juda ko'pchilik shuni li, ila deb qo'yadi. Bu a'to fe'li hech qanaqa o'sha predlog bilan kelmaydi. O'zidan o'zi mubashiratan to'g'ri keyingisini nasb qilishini talab qiladi. Ishtaro sotib olmoq. Xo'p. Tozajatun yangi, sveji deymiz ruschasi. Yangi, masalan, yangi masalan ovqat, yangi taom tayyorlaydi. Mana bu qaysidir brend deyishimiz mumkin. 181-sahifa edi. 182 ga o'tyapmiz. Thalithan, uchinchi mashq. Uktub qa'imatan bil khudrawati wal fawakihi allati tashtariha min as-suqi 'adatan wa si'raha taqriban. Demak, bozordan sen sotib oladigan meva va sabzavotlarning ro'yxatini yoz. Odatda sotib oladigan meva va sabzavotlaringiz ro'yxatini yozing va ularning narxini, taqribiy narxini, ya'ni taxminiy narxini yozing debdi. O'shanga o'sha ro'yxatga yozamiz ekan. Endi o'zingizni bozoringizda O'zbekistonda so'm bo'lsa, so'mda yozishingiz mumkin. Al-xudrovat, ya'ni o'zi so'zma-so'z lug'aviy ma'nosi xodir, yashillik, ya'ni zelenalik, ko'katlar deymiz-u, o'simliklar, shunaqa. Sabzavotlar deyamiz endi o'zbek tilida, o'sha o'zi yashillik, o'zi ko'kargandan bo'ladi-ku. Al-kilo, kilogrammi, necha kilo, 1 kilogrammi masalan qancha, si'ru narxi. Al-fakiha mevachi yozasiz o'sha qanday demasan, tuffahiz, mavz deyishingiz mumkin. Bizda yana bir narsani aytib ketay, o'zbek tilida poliz ekinlari degan narsa bor. Masalan, tarvuz, qovun, oshqovoq bo'lishi mumkin. Lekin arab tilida ular hammasi mevaga kiradi. Ya'ni ularda poliz ekinlari degan narsa yo'q. Al-xadrovat va fakiha bor. Kilo va si'r mana shunaqa bo'lib ketaveradi. Xo'p, keyingisi robian, 4-mashq. Uktub hiwaron ma'al ba'i fil matjar. Do'kondagi yoki magazindagi sotuvchi bilan suhbat yozing. Bo'ladigan suhbat, ya'ni orasida savol javob bo'lasiz ekan. Masalan, al-ba'i sotuvchi. Ahlan va sahlan. Masalan, maza turidu an tashtariya deb aytish mumkin. Nima sotib olmoqchisiz desa, zabun uridu kilogramayni min batatis bo'lishi mumkin. Men kartoshkadan 2 kilo xohlayman. O'zingiz xohlagandek shunaqa savol javob qilib yozing. O'tilgan so'zlarni ishlatib gap, dialog, ya'ni suhbat tuzsangiz, inshaalloh bu o'tilgan so'zlarni, iboralarni yanada yaxshi xotira qolishiga sababchi bo'ladi. Bu 182-sahifa edi. Xo'p.